Esselamu Aleyküm kenan zahmetleri. Bana content providerlar hakkında gerçekleşen bugün mevzumuzda Android paketlerle malumat almaçız. Content providerle mal paketlerle malumat almaçız. Content providerlardan faydalanır. Content provider yaratır. Content provider ne demek? Content provider bu paketlerle malumat almaçız. Üçün işletilen provider sabınar. Android tizimida paketler ara malumat almashish uchun content providerlardan foydalanish qulay hisoblanadi. Content providerlar oddiy ma'lumotlar bazasiga o'xshash bo'lib, content uchun so'rov yaratish, content ma'lumotlarini o'zgartirish va yangi content qo'yish uchun o'chirish mumkin. Lekin oddiy ma'lumotlar bazasida farqli ravishda content ma'lumotlari MB de jadval asosida faylda yoki tarmoqda saqlanishi mumkin. Android tizimida paketler aro ma'lumotlar almashish Android tizimida mavjud content providerlarga quyidagilarga misol qilish mumkin. Browser, Calloc, Contacts, Media Store, Settings. Browser ma'lumotlarni browser bookmark, browser history va hokazolarda saqlash. Calloc ma'lumotlarni Minsk Cal detaylar saqlash, kontakt ma'lumotlarini saqlash, media store, media fayllarni, audio, video va rasmlarni saqlash. Demak, tushunarli. Settings degani qurilma ma'lumotlarini, settings va preferenslarni saqlash. Bularni tashqari content providerlari ularni foydalanish tomonidan yaratish ham mumkin. Content providerlar uchun so'rovlar, masalan, jQuery, QueryStream mana shu qurilmalardagi lokal joylashgan rasmlar internal images ro'yxatini qaytaradi. Qurilmalardagi global joylashgan rasmlar external storage SDK ro'yxatini qaytaradi. Calloc'dagi qo'ng'iroqlar ro'yxatini qaytaradi. Browser'dagi bookmark ro'yxatini qaytaradi. Content providerlar dan foydalanish. Yangi Android loyiha yaratamiz va uni provider deb nomlaymiz. main.xml faylni quyidagicha o'zgartiramiz. Ya'ni list view, text view, list view ga Android listi yozdik, ID'sini mana bold deb yozdik, text view'sini web content. Mümkün Java kodlarına uygun şunları kılışınız gerekli mi? Uri al contact, uri press contact, contact people. Contact display in name, contact ID. Teşke ID, contact name, ID teşke şu. İteşke layout, columns, views. Android manifest teşke XML. Android manifest XML faylaki kuyudaygeçe kora kılıp ajratilgan kod qismi quyidagicha va qurilmadan kontakt ma'lumotlarini o'qishga ruxsat beradi. Va manifest Android kod manifestga xuddi shu narsa qora bilan yozilgan zarar kiritib qo'yishimiz kerak. Android name, Android permission, read context. Dastur natijasi. Set my file Nurzod Temur. Mana shularni kiritib qo'yamiz. Constant o'zgarishlarga misolda browser bookmarks uri, browser search uri, mana shu narsalarni mana kiritib qo'yaman. Kontakt ma'lumotlarining birinchisi ID'si o'qish uchun quyidagi so'rovni yozamiz. Content provider yaratish. Bugungi 9-chi darsimiz shundan iborat edi. Agar videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosing, obuna bo'ling. Har doim bizni kusatib boring.